Sizni sog'indim, dada. Sog'indim sizni, dada. Charchadim yolg'onchilardan, dada. Charchashga taslim bo'lishga haqqing yo'q, o'g'lim. Onajoningni, butun oilani sizlarga ishonib tashlab ketdim, jonim bolam. Hop, kuchli bo'l. Obodan, kuchli bo'l, o'g'lim. O'lsam, otajon. Ota kim? Al-ab kal-Ka'ba. Ota go'yoki Ka'ba to'qmoq. Xalqimizda nima deymiz? Otani qiblagohim deymiz. Qiblagoh bu Ka'ba to'qmoq. Onani biz oyim deymiz. Demoqchimizki, onajon, siz meni osmondagi oyim demoqchimiz. Onaga qiyos qilib, otaga qiyos qilib, osmondagi oyni, Allohning baytini mana shu e'tiqod bilan yurgan farzand ulug' farzand bo'ladi.